Daniyaning Roldskov o'rmonidagi baland daraxtlar orasida 50 yildan ko'proq vaqt davomida sir saqlangan Ragnvest bunkeri joylashgan. U harbiy obyekt bo'lmagan. Yadroviy urush xavfi yuzaga kelgan taqdirda bu yerga davlat va hukumat rahbarlarini, shuningdek qirollik oilasi vakillarini evakuatsiya qilish rejalashtirilgan. Bugun esa u ilk bor bunkerni tomosha qilish istagida bo'lganlar uchun ochildi. Uzunligi 300 metrli beton yo'lak ortida operatsiya xonalari, yotoqxonalar, shifokor xonasi, oshxona, tamaddixona va yashash xonasi iborat keng yerosti majmuasi joylashgan. Bunker 352 yaqin kishiga mo'ljallangan. Uning qurilishi 1960-yilda boshlanib, 1969-yilda yakunlangan. O'shandan beri bunkerdagi jihozlar o'zgarmagan. 2023-yilda uning eksploatatsiyasi to'xtatilgan. Endi bunker muzeyga aylantirildi. 90 daqiqalik ekskursiyalar 10 kishidan iborat guruhlar uchun mo'ljallangan. Ko'rgazma ekspozitsiyasidan turli buyumlar, kitoblar, broshyuralar va Yaponiyaning Xirosima shahriga atom bombasining tashlanishiga artefaktlar joy olgan.